keyingi yillarda mamlakatimizda qonun ustuvorligining ta'minlanishi natijasida inson huquqlarining buzilishini oldini olish borasida bir qator amaliy ishlarga qo'l urildi dasturimizda muxbirimizning joylarda majburiy mehnat va bolalar mehnatidan foydalanishning oldini olish borasida amalga oshirilayotgan ishlar xususida tayyorlangan lavhasi davom ettiradi bugun viloyatimizning narpay paxtachi tumanlarida paxta yig'im terim ishlari boshlanib ketdi paxta yig'im terimida majburiy mehnat va bolalar mehnatidan foydalanishning oldini olish maqsadida viloyat bandlik bosh boshqarmasi davlat mehnat inspeksiyasi mutasaddilari fermer xo'jaliklari dalalarida bo'lib fermerlar va terimchilar bilan yaqindan muloqotda bo'lishdi inspeksiya tomonidan hozir shu kunga qadar yuzdan ortiq targ'ibot tashg'ibot ishlari amalga oshirildi bu targ'ibot tashg'ibot ishlarimizni asosan majburiy mehnatni oldini olish va bolalar mehnatiga qaratilgan biz asosan hozirgi paxta mavsumi davrigacha xalq ta'limi maktabgacha ta'lim e, va sog'liqni saqlash va qolgan e, davlat korxonalariga to'liq joyiga borib tushuntirish ishlari olib borganmiz mana paxta mavsumi davrida joylarga paxta dalasiga chiqib ham hozircha tushuntirish ishlari olib boryapmiz bu ayniqsa klasterlarga fermer xo'jaligi rahbarlariga majburiy mehnatni oldini olishga bo'lgan tash'ilotlarimizni bundan keyin o'sha ishchi guruhlar tomonidan to'liq nazoratga olinadi mana shu yilgi paxta mavzumiz viloyat bandlik bosh boshqarmasi davlat mehnat inspeksiyasi mutasaddilari narpay tumanidagi azamat shukurov fermer xo'jaligi dalalarida amalga oshirilayotgan paxta yig'im terimi jarayonlari bilan yaqindan tanishdi va majburiy mehnat bolalar mehnatining oldini olish dolzarb masalalardan biri ekanligi xususida gapirib turli targ'ibot varaqalarini tarqatishdi işte. ushbu fermer xo'jaligi dalalarida amalga oshirilayotgan terim jarayonlarida asosan tumanning ko'ktepa va xo'jaqo'rg'on mahallalarida yashovchi vaqtincha ishsiz xotin qizlar jalb qilingan bo'lib ular bilan fermer xo'jaligi o'rtasida mehnat shartnomalari imzolangan